ای بخارا، شاد باش و دیر زی. در این برنامه به دیدن ارک بوکورساتو ده بز ارک نکرگن بارمز دایره شکلدگی ارک بخارانین جهانگ دانقی کتکن دردنین ابتداسی و انتخاسدن یادگاری. در این آفتاب چشم سوز بخارا یازنین پایانه ده کزن قمشت روچ آفتاب شوله لره آسده نظرمز ارک که تشده. ارک مثال بر شخر چدیک ازم بر مجموعه. این مسجد جامع بو ارکنین جامعی مسجده. نمه اوچون جامعی؟ چونکه بو یرده ارکنین اوزده اوتستا مسجد بولگنه که اوتستا مسجد؟ نمه اوچون؟ خود خاندان سلطنتی چونکه ارکده 3000 آرتق کشی یشگن. بخارا امرنین اوزه آیلسه و یقنلره وزرلر، خزمتکارلر، اولرنین آیله ازالره ularning ehtiyojlari uchun 30 ta masjid qurilgan. Bunisi esa jami edi. In dargoh rangine bu hashamatli rang-barang dargoh Buxoro amirining qarorgohidir. Qabulxonasi. Darvozadan bu yerga kirib kelar ekansiz, ro'parangizdagi devorga duch kelasiz. Biz hayron bo'lib, hatto mana bu lavhani chetga surmoqchi ham bo'ldik. Be in mekan g'ulomgard. Bu devorni g'ulomgard deb yuritishgan. Ma'nosi shuki, biz g'ulomlarmiz. Amir esa podshoh. Amir huzuriga muloqotga yoki arzlar bilan butun mintaqadan odamlar kelishgan. Bu g'ulomgard devorning vazifasi esa quyida kishi bo'lgan. Xuddi kinolarda ko'rganimizdek. Amir bilan muloqot tugaganidan keyin podshoga orqa o'girmaslik uchun ortga tisarilib, og'izda juda asta-sekinlik bilan bu yerdan chiqa boshlaysiz. Bunga 3-4 daqiqa vaqt ketgan. Bu ham ehtiromni namoyish etish ramzi bo'lgan. Orqangiz devorga tekkanidan keyin eshikka yaqin qolganini bilib, sekin-sekin tisarilib chiqib ketasiz. Ya'ni amirning nazari birovning orqasiga tushmasin. Shu qadar ehtirom ko'rsatilgan. Jonim nasir, sulfingdagi ilmoqlaringda. Dar eng gusha. Dar injo be insos ke shavi. Arkdagi muzeyning mana bu burchagida musiqiy asboblarga ko'zingiz tushadi. Nog'ora va qijak. Va g'ijjak. Bu juda qiziq asbob. Shaklini ko'ring. Dumaloq qismi bor. Keyin pastga qarab cho'zilgan qismi. Bu yerda Ibn Sino g'ijjagi deb ma'lumot yozib qo'yishibdi. Bisyor jolib.